Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bizda shou biznes yangiliklari, eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Ha, bo'ldi endi, odam xijolat bo'ldi. Yo'q. Ustozlarni anaqa Hech ham xijolat Shunaqa, bo'lmaydi. shunaqa. Davom. Mana, yana kamchiliklari to'g'rilandi, inshaalloh. Mana shunday pishamiz, o'rganamiz. Juda zo'r bo'ldi, yaxshi bo'ldi, hammaga ma'qul bo'libdi. Zerikmadik dedi, shunaqa zo'r yig'lashibdi ham, kulishibdi ham, juda zo'r, juda tabriklaymiz. Rahmat, ustozim. Yo'q. Agar kitobxon rasmiy turgimiz aytib, xalqimizni mana shunaqa chiroyli kunlarda hamisha bosh qosh bo'lib yuring, bizadek shogirdlarga bosh qosh bo'lib yuring, ilohim. Ilohim. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizni yaxshi ko'raman, judayam qattiq yaxshi ko'raman. Istiqlol san'at saroylarida Birga bo'laylik, ilohim, yonimda bo'ling bugungidek. Endi ichini ochib Voy, qani, voy, buyog'ida ham bor ekan albom, ustoz, eksklyuziv, вообще eksklyuziv. Rahmat, rahmat. Qani, buni ochamiz. Voy, mana buni qaranglar, mashalloh. Ana. San'atni va oilani bir ko'zda ko'rgan, atrofdagi barcha insonlar, yaqinlar uchun doimo fido bo'la olgan, mehnati bilan o'z muxlislariga ega qizim Shahloginam, senga shu ijod yo'lingda bardavom turib, go'zal esdalik yaratib, doim xalqimiz xizmatida kerakli bo'lib yurishingni tilayman. Oilang bilan qo'sha qarib, farzandlar rohatini ko'rgin. Ijodiy parvozlar tilayman. Saida Ramet. Tabriklaymiz.